Bizning hamkorimiz savdo.ru internet markazini sizlarga Ramazon oyiga bepul dostavka va aksiyalarini e'lon qiladi. Agarda sizda soch soqolingizdan muammo bo'ladigan bo'lsa yoki silbirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gijja muammosidan bir zumda xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki tez simirib preslaringizni chiqazmoqchi bo'lsangiz, sizlarga savdo.ru internet markazini tavsiya qilaman. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingiz orqali bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Shoshiling, bizda aksiya ketmoqda.